Assalomu alaykum. Xotira o'shunday ruhiy ma'naviy qudratki, insonning insonligini anglatuvchi, uni o'tmish va istiqbol bilan bog'lab turuvchi azaliy qadriyat. Bu tushuncha bunga tinch va osoyishta kunlar uchun jonini fido qilgan ajdodlarimizning muqaddas xotirasini yod etish, ularning ezgu ishlarini davom etishda yanada yorqin namoyon bo'ladi. Yakuniga yetgan haftada keng nishonlangan xotira va qadrlash kuni ham o'z mazmun mohiyatida ana shunday tamoyillarni mujassam etdi. Zero yurtimizning 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga qo'shgan hissasi g'oyatda beqiyos. Dasturimizdan o'rin olgan bu va boshqa mavzulardagi sharhlarga o'tishdan oldin yakuniga yetgan haftada ro'y bergan muhim voqealar, qabul qilingan farmon va qarorlarning mohiyatini bir yodga olamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 7 may kuni Birlashgan Arab Amirliklari bosh vaziri o'rinbosari, prezident ishlari bo'yicha vazir Shayx Mansur bin Zoid Al Nahyonni qabul qildi. Uchrashuvda ikki tomonlama amaliy hamkorlikning asosiy yo'nalishlari, jumladan, amirliklar investorlarni mamlakatimizdagi istiqbolli loyihalarni amalga oshirishga keng jalb etish, ularning faoliyatini tizimli ravishda rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shu haftada davlatimiz rahbarining faol tadbirkorlik va innovatsion faoliyatni rivojlantirish uchun shart-sharoitlarni yaratish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Unda Respublika innovatsion rivojlanish vazirligining davlat-xususiy sheriklik shartlarida hududlarda innovatsion loyihalar, startaplarni ishlab chiqish, sinovdan o'tkazish va o'zlashtirish, innovatsion faoliyat natijalarini transfer qilish va tijoratlashtirishni amalga oshiruvchi innovatsion g'oyalar, ishlamalar va texnologiyalar markazlarini tashkil etish to'g'risidagi taklifi ma'qullanib, asosiy vazifalar belgilab berildi. Mamlakatimiz prezidentining 7 maydagi iqtisodiyot tarmoqlari va sohalarga innovatsiyalarni joriy etish mexanizmlarini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga muvofiq oliy ta'lim muassasalarida ilmiy ishlar bo'yicha prorektor lavozimi o'rniga ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor lavozimi joriy etiladi. Respublika Fanlar akademiyasi ilmiy tadqiqot muassasalarining ilm-fan bo'yicha direktor o'rinbosarlarini bir vaqtda tegishli yo'nalishdagi oliy ta'lim muassasalarining ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektor lavozimlariga tayinlanadi. Oliy ta'lim muassasalarida innovatsion jamg'armalar va ilmiy innovatsion ishlamalarni tijoratlashtirish bo'yicha bo'linmalar faoliyati yo'lga qo'yiladi. 7 may kuni davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi agrosanoat majmui va oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanishi ustidan nazorat qilish inspeksiyasi faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatda mazkur inspeksiya uning huzurida tashkil etilgan agrosanoat majmuida xizmat ko'rsatish markazi hamda jamg'armaning faoliyat yo'nalishlari belgilab berilgan. Mamlakatimiz prezidentining 8 maydagi prokuratura organlari kadrlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga binoan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasining oliy o'quv kurslari O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi akademiyasi etib qayta tashkil etildi. Prokuratura organlari xodimlarida bilim va ko'nikmalarni, shu jumladan, tizimli tahlil va tanqidiy fikrlashni, shaxsiy va ishchilik sifatlarini rivojlantirish va takomillashtirish, adolat hamda mas'uliyat kabi yuksak tuyg'ularni shakllantirish hamda mustahkamlashni ta'minlovchi xodimlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va ular malakasini oshirish akademiyaning asosiy vazifalari sirasiga kiradi. 8 mayda O'zbekiston prezidentining inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganining 70 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar dasturi to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Unda bugungi kunda mamlakatimiz inson huquqlari bo'yicha 70 ta asosiy hujjatga qo'shilganligi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan ushbu sohada qabul qilingan 10 ta asosiy xalqaro shartnoma ishtirokchisiga aylanganligi qayd etiladi. Farmonga muvofiq, inson huquqlari umumjahon deklaratsiyasi qabul qilinganining 70 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar dasturi, uni amalga oshirish bo'yicha tashkil etilgan komissiyaning asosiy vazifalari tasdiqlandi. Unga ko'ra, qonunchilikka va davlat organlarining amaliy faoliyatiga inson huquqlari va erkinliklari sohasi bo'yicha xalqaro hujjatlarga qo'shilish bo'yicha choralar yanada rivojlantiriladi. Inson huquqlari va erkinliklarga rioya etilishi monitoringi milliy tizimini takomillashtirish, bu borada ish olib borayotgan milliy institutlarning qonunchilik va huquqni qo'llash amaliyotiga xalqaro standartlarni tizimli joriy etish yuzasidan keng miqyosli tadbirlar amalga oshiriladi. Shuningdek, dastur doirasida bu yo'nalishdagi axborot ma'rifiy, matbaa faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlari kuchaytiriladi.
Davlatimiz rahbarining 11-maydagi qishloq xo'jaligini o'z vaqtida qishloq xo'jaligi texnikasi bilan ta'minlash mexanizmlarini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida tasdiqlangan tartibga ko'ra qishloq xo'jaligi texnikasini yetkazib berish uchun buyurtmalar portfelini shakllantirish ustuvor ravishda bir yilda 2 marta fevral, mart va sentyabr-oktyabr oylarida mahalliy hamda jahonning yetakchi ishlab chiqaruvchilari ishtirokida o'tkaziladigan hududiy yarmarkalar davomida amalga oshiriladi. Ixtisoslashtirilgan allergologik yordam ko'rsatishini takomillashtirish, uning sifatini yaxshilash va undan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish, allergik kasalliklarga tashxis qo'yish va ularni davolashda ilg'or uslublarni joriy etish, sohada faoliyat ko'rsatuvchi tibbiyot muassasalarining moddiy texnik bazasini va kadrlar salohiyatini mustahkamlash maqsadida 11 may kuni mamlakatimiz prezidentining allergik kasalliklarni profilaktika qilish, ularga tashxis qo'yish va davolashni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Ana shu maqsadlar ijrosini ta'minlash Respublika ilmiy ixtisoslashtirilgan allergologiya markazining asosiy faoliyat yo'nalishlari hisoblanadi. O'zbekiston prezidentining 11-maydagi Federal davlat avtonom oliy ta'lim muassasasi Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISISning Olmaliq shahridagi filiali faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga binoan MISISning Olmaliq shahridagi filiali respublikaning ishlab chiqarish sanoat tarmog'i uchun muhim ilmiy texnologik vazifalarni hal qilishga qodir yuqori malakali muhandis-texnik kadrlarni xalqaro ta'lim standartlari darajasida tayyorlash tadqiqotlar olib borish bilan shug'ullanadi. Davlatimiz rahbarining shu kuni e'lon qilingan muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish Ramazon oyining boshlanishi 17 may kuniga to'g'ri kelishi haqidagi O'zbekiston musulmonlari idorasining axboroti ma'lumot uchun qabul qilingani holda hududlardagi davlat va jamoat tashkilotlari zimmasiga mazkur oyni azaliy an'ana va qadriyatlarimiz ruhida har tomonlama munosib o'tkazish bilan bog'liq chora-tadbirlarni amalga oshirish yuzasidan vazifalar yuklatilgan. O'zbekiston prezidentining 11-maydagi advokatura instituti samaradorligini tubdan oshirish va advokatlarning mustaqilligini kengaytirish lari to'g'risidagi farmonida advokatlar o'zlarining himoya ostidagi shaxslar bilan uchrashuvi, audio va video kuzatuv uskunalar bo'lmagan maxsus xonalarda hamda begona shaxslarning qatnashuvisiz, o'z vaqtida va hech qanday to'siqlarsiz amalga oshirilishi ta'minlanishi, malakali yuridik yordam ko'rsatish uchun davlat va boshqa organlardan hamda korxona, muassasa va tashkilotlardan ma'lumotnomalar, tavsifnomalar va boshqa hujjatlar yoki ularning nusxalarini olish uchun advokatlarning so'rovlari ko'pi bilan 15 kun muddatda bajarilishi shartligi belgilab qo'yildi. Shuningdek, mazkur haftada davlatimiz rahbarining elektron tijoratni jadal rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Endilikda internet do'konlariga to'lovni naqd holda qabul qilishga ruxsat etildi. Jismoniy shaxslar korporativ karta bilan to'lov tizimi orqali amalga oshirishlari, virtual terminallar amaldagilarga tenglashtirilib, onlaynda sotish paytida 15%lik oldindan to'lov bekor qilindi. Elektron tijorat ishtirokchilarining milliy reyestri tashkil etiladi. Qarorning bu va boshqa punktlarini ishlab chiqishda O'zbekiston elektron tijorat uyushmasi a'zolarining fikrlari inobatga olindi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 12 may kuni Amerika Qo'shma Shtatlari Qurolli Kuchlari Markaziy Qo'mondonligi qo'mondoni general Jozef Votlerni qabul qildi. Uchrashuvda xavfsizlik, harbiy va harbiy texnikaviy hamkorlik sohalaridagi o'zaro aloqalarga alohida e'tibor qaratildi. Mintaqada barqarorlikka tahdid solayotgan zamonaviy xavf-xatarlarga qarshi kurash, shuningdek, Afg'onistondagi vaziyatni tinch yo'l bilan hal etishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. General Jozef Votler davlatimiz rahbariga Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trampning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. 9 may kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2-chi jahon urushida jon fido qilgan yurtdoshlarimiz xotirasiga hurmat bajo keltirib, Motamsaro ona haykali poyiga gulchambar qo'ydi. Toshkent shahridagi botanika bog'ida xotira va qadrlash kuni hamda 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaning 73 yilligiga bag'ishlangan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tantanali marosimga Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardan urush va mehnat faxriylari taklif etildi. Tantanali marosimda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi.
Davlatimiz rahbari bu yerga yig'ilganlarni butun xalqimizni 9-may xotira va qadrlash kuni 2-chi jahon urushidagi g'alabaning 73 yilligi munosabati bilan tabrikladi. Qutlug' ayyom bilan sizlarni, sizlar orqali ko'p millatli butun xalqimizni chin qalbimdan muborakbod etaman. Barchangizga o'zimning chuqur hurmat, ehtiromimni va ezgu tilaklarimni bildiraman. Siz azizlarni mana shunday buyuk g'alabalaringiz, sizlarni borliklaringiz, sizlarni mana shu hozirgi jamiyatimizda tutgan o'rninglaringiz, sizlarni har bir gaplaringiz, duolaringiz bizga madad, bizga ertangi kunga katta kuch, qudrat, bizni g'ururimiz, iftixorimiz sizlar. Sahnada va ulkan monitorda xalqimizning urush davrida ko'rsatgan matonati va jasorati, yovqur o'g'lonlarning mislsiz qahramonliklari aks etgan lavhalar namoyish qilindi. Bayram dasturida martlik, ozod vatan, tinchlik taranum etilgan qo'shiq va musiqalarga, ayniqsa atoqli shoir va san'atkorlarimizning she'r va qo'shiqlari, mualliflarning o'zi o'qigan misralar yangraganda qalblar larzaga keldi. Hozir bo'lsa fashizm yer ostida kirishga, mana biz ko'kka uchdik, tepasidan qirishga. Odam zot guvohimiz, qoyil qolsin bu ishga, dushmanni yer bilan yastoqlar chop etdi. Bu yilgi xotira va qadrlash kuni tadbirlarida 2-chi jahon urushida xalqimizning tinchligi va omonligi yo'lida o'z jonini fido qilgan bobolarimizni yod etish, bugun oramizda bo'lgan faxriylarimizning ko'nglini ko'tarish, umriga umr qo'shishdek olijanob maqsadlar ko'zlangan. Zero ularning qahramonligi qalblarimizga faxr tuyg'usini Bu bayram tadbirida ham yana bir karra yorqin namoyon bo'ldi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev bog'dagi tadbirda ishtirok etgan har bir urush va mehnat faxriysi bilan birma-bir dildan suhbatlashdi, bayram bilan qutladi, ularga eng ezgu tilaklarini izhor etdi. Ikkinchi jahon urushi arafasida O'zbekistonda 6,5 million aholi yashagan bo'lsa, shundan 1 million 500 mingdan ziyodi frontga safarbar etilgan, ularning har uchtasidan biri halok bo'ldi. O'zbekiston urush tufayli uy-joyi, ota-onasi, qarindoshlaridan ajralgan, front hududlaridan ko'chirib keltirilgan qariyb 1 million kishini o'z yaqinlaridek kutib oldi. Urush davrida xalqimiz tomonidan frontga 2 mingdan ziyod samolyot, ko'plab qurol-yarog', yuzlab harbiy sanitariya poyezdlari juda katta miqdordagi oziq-ovqat, kiyim-kechak va boshqa zarur mahsulotlar yetkazib berildi. Xalqimiz to'plagan mablag'lar hisobidan o'nlab harbiy samolyot va tanklar, jangovar mashinalar ishlab chiqarildi. O'zbekistonning 2-chi jahon urushida qozonilgan g'alabaga qo'shgan beqiyos hissasiga doir bunday raqam va misollarni yana ko'plab keltirish mumkin aslida. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 9-may xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tantanali marosimdagi nutqida alohida ta'kidlaganidek, 2-chi jahon urushi haqiqatan ham insoniyat tarixida eng dahshatli, eng qonli qirg'in bo'lgan edi. Bu urush xalqimiz boshiga qanday og'ir azob-uqubat va talofatlar, behisob qurbonlar keltirganini eli yurtimiz hech qachon unutmaydi. Urush arafasida O'zbekistonda 6,5 million aholi yashagan bo'lsa, shundan 1 million 500 mingdan ziyodi frontga safarbar etilgan. Bu o'sha paytdagi xalqimizning 22%ini, mehnatga yaroqli aholining esa 40-42%ini tashkil etardi. Urushda o'zbekistonlik jangchilardan 500 mingdan ko'prog'i halok bo'lgan. Urushdan 604,052 nafar hamyurtimiz nogiron bo'lib qaytgan. Yovuzlik tufayli qancha-qancha oilalar o'z boquvchisidan ajraldi. Go'daklar yetim, ayollar beva qoldi. Jigarbandidan judo bo'lgan ming-minglab onalar qalbida alam va istirobni so'z bilan ifoda etib bo'lmaydi. Urush yillarida O'zbekiston frontning mustahkam ta'minot bazasiga aylandi. Yurtimizdagi sanoat korxonalari harbiy sohaga moslashtirildi. Barcha imkoniyatlar front uchun safarbar qilindi. O'zbekistondan frontga 2100 ta samolyot, 17342 ta aviamotor, 17100 ta minomyot, 22 million ta mina, 560 ming ta snaryad, 27 ming ta tankka qarshi zambaraklar qismi,
Umumiy og'irligi 172 000 tonnaga teng 2 millionta aviabomba, 1 millionta granata, 330 000 parashut, 60 000 harbiy kimyoviy anjom, 3 milliondan ortiq radiolampa, 5 bronapoyezd, 2200 ko'chma oshxona, harbiy ehtiyoj uchun 100 000 kilometrdan ziyod turli simlar yetkazib berilgan. Bundan tashqari 4 million 806 000 tonna paxta, 541 000 tonna pilla, 1 million 283 000 tonna don, 482 000 tonna kartoshka va sabzavot, 1000 tonnadan ziyod poliz mahsuloti, 159 000 tonna go'sht va ko'plab boshqa turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetkazib berilgan. O'zbek xalqining mudofa jamg'armasiga yig'ib bergan boyliklari fashizmni tormor etilishida muhim ahamiyat kasb etgan. O'zi yemay, ichmay O'zbekiston aholisi front uchun qariyib 650 million so'm naqd pul, 4 milliard 226 million so'mlik zayom, 52.9 kilogram oltin va kumush topshirgan. Yana bir raqam. O'zbekiston aholisi tomonidan 2-chi jahon urushi yillarida jangohlarga 7 million 518 mingtadan ortiq gimnastyorka, 2 million 639 mingtaga yaqin paxtalik, 2 million 221 mingtadan ortiq etik va qo'njli botinkalar yetkazib berilgan. O'lkamizga evakuatsiya qilingan 100dan ziyod zavod va fabrikalarni ishga tushirishda ishchi va muhandislar qatorida ayollar ham matonat bilan mehnat qilgan. O'zbekiston urush tufayli uy-joyi, ota-onasi va qarindoshlardan ajralgan, front hududlardan ko'chirib keltirilgan 1 milliondan ortiq kishini o'z yaqinlaridek kutib oldi. Ularning 200 ming nafaridan ko'pi bolalar edi. Yuzlab o'zbek oilalari evakuatsiya qilingan yetim bolalarni o'z tarbiyasiga oldi. Oxirgi burda nonini ham ular bilan baham ko'rdi. 1943 году в Ташкенте была ремесленная улица, и на ней была школа номер 90. И в 1943 году в Ташкенте в 90-ю школу пошла моя мама. Была Великая Отечественная война. Из Сталинграда в 1942 году эвакуировали семью моей мамы. По дороге эшелон разбомбили. И потерялась семья, которая состояла из бабушки и двух внуков. Одной из которых было 6 лет, а внуку младшему было 4 года. Они все потерялись. Их разобрали узбекские семьи в Ташкенте. Узбекские семьи сделали так, что эта семья воссоединилась. Они нашли друг друга. Узбекские семьи спали на земляном полу, а моя мама спала на единственной кровати, которая была в этой семье. И если жива моя мама, а в результате есть я, то все это потому, что в эвакуации они попали в Узбекистан, где им помогли выжить, где их выучили, где их выкормили. Никто не умер от голода, никто не потерялся. Все остались живы. И моя семья всегда помнила и будет помнить это. Поэтому я в этот день с поклоном большим узбекскому народу я говорю спасибо. Такие простые слова, но они очень искренние. Они идут от самого сердца. Я желаю достатка. Я желаю вам благополучия. Я еще раз говорю спасибо не только за мою маму, за всех тех, кто оказался когда-то в Ташкенте. Спасибо вам за ваши присущие вам природные качества, за доброту, скромность, за то, что вы тихие, мудрые, доброжелательные и миролюбивые люди. Я вас целую. O'zbekistonliklarning buyuk g'alabaga qo'shgan ulkan hissasi haqida gapirar ekanmiz, e'tiboringizni quyidagi raqamlarga qaratamiz. Urushda qatnashgan 120 mingdan ortiq O'zbekiston farzandi jangovar orden va medallarga sazovor bo'lgan. Ularning 280 nafari Sovet Ittifoqi qahramoni unvoni bilan taqdirlangan. 82 nafar o'zbek o'g'loni uchala darajadagi Slava ordeni bilan mukofotlangan.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan poytaxtimizdagi Xalqlar do'stligi maydoniga toshkentlik temirchi Shomahmudovlar oilasi xotirasiga hurmat sifatida barpo etilgan haykal qayta o'rnatilgani bag'ri kenglikning namunasidir. Shuningdek, general Sobir Rahimov haykali Toshkent shahri Olmazor tumani hokimligi qarshisidagi eski o'rniga qaytarilgani 1941-1945 yillarda ikkinchi jahon urushi frontida matonat ko'rsatgan yurtdoshlarimiz xotirasini ulug'lash yo'lidagi yana bir ezgu qadam bo'ldi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan prezidentimiz tomonidan dorlomon kunlarga yetib kelgan 1189 nafar urush qatnashchisiga bayram tabrigi, tilla soat, 5 million so'mdan pul mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Front ortida mehnat qilgan 33864 nafar hamyurtimizga davlatimiz rahbari tomonidan moddiy va ma'naviy yordamlar ko'rsatildi. Urush faxriylarining istaklari asosida ularni Yalta va Kislovodsk shaharlaridagi O'zbekiston hamda respublika hududidagi sanatoriylarga bir nafar kuzatuvchisi bilan birga bepul yuborish tashkil etildi. Haj safarini niyat qilganlarga imtiyozlar berildi. Xotira va qadrlash kuni mamlakatimizning barcha ko'chalarida keng nishonlandi. O'tganlarning ruhi shod etilib, tiriklar qadrlandi. Xalqimizning qadr-qimmati, or-nomusini himoya qilganlar sharaf topishdi. Amalga oshirilgan va bardavomlik kasb etayotgan bu ezguliklar har birimizni tinchlik va ozodlikning qadriga yanada teranroq anglashga undaydi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, unib o'sib kelayotgan yosh avlodimiz fashizm balosiga qarshi kurashda jasur ajdodlarimiz ko'rsatgan mardlik va matonatni aslo yodidan chiqarmasligi kerak. Bu tarixiy haqiqatni ularga to'la yetkazish, farzandlarimizni milliy g'urur va iftixor ruhida, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda barchamiz mas'ulmiz. Bir inson vatan ichra o'zining mo'jazgina baxt qo'rg'oniga ega bo'lishni, unda oilasi va farzandlari bilan baxtli yashashni istaydi. Bu ayniqsa ijtimoiy himoyaga muhtoj yurtdoshlarimizning eng yuksak orzusi. Joriy yil Farg'ona shahrida yana 50 ta, Marg'ilon shahrida 86 ta xonadondan iborat ko'p qavatli arzon uy-joylar barpo qilindi. Dastlabki kvartiralar nogironligi bo'lgan shaxslarga ajratildi. Farg'onada o'tgan xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili g'oyalari joriy yilda ham albatta o'z bardavomligini topmoqda. Ayniqsa mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2017-2020 yillarda shaharlarda arzon, ko'p kvartirali uylarni qurish va rekonstruksiya qilish dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori. Mazkur hujjat asosida shaharda tayyorlangan ish rejasi o'z samarasini bermoqda. Namunaviy loyihalardagi mazkur arzon uylar 4 yil davomida birgina viloyat ma'muriy markazida 34 ta quriladi va o'tgan yil konstitutsiyamiz to'yi arafasida ulardan dastlabki 5 tasi foydalanishga topshirilgandi. Shundan so'ng o'tgan yilning dekabr oyida davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasida Marg'ilon shahrida 86 ta kvartirali uy-joy, Farg'ona shahrida esa 50 ta kvartirali xuddi shunday aholi turar joyi birinchi navbatda nogironligi bo'lgan shaxslarga ajratildi. Bu jarayonlarning mantiqiy davomi tariqasida 9 may xotira va qadrlash kuni Farg'ona shahrida yana 21 ta kvartira nogironligi bo'lgan shaxslarga berilmoqda. Ular shaharning Qirguli mavzesidagi 2 ta ko'p qavatli uyda joylashgan. Joriy yil boshidan esa viloyat bo'yicha jam 68 nafar nogironligi bor shaxs shu ko'rinishdagi uy joylarga ega bo'lmoqda. Bu yurtda hech kim e'tibordan chetda emas degan prezidentimizning shiori ostida bugun
nogironligi bor shaxslarga mana shunday katta mehr-muruvvat ko'rsatilyapti. Ular xonadonga egador bo'lishdi. Prezidentimiz sovg'asi bo'ldi. Qolaversa ish bilan ta'minlanishdi. Mana shu orqada ko'rib turgan quvonchingiz mana shu sabab. Mana shunday ozod, obod hech yurtga shunday bayramlar yarashadi. Barcha mas'ullar shay bo'lib turgan bir holatda mana shu tadbirni o'tkazyapmiz. O'ylaymanki, xalqimiz juda ham xursand, mamnun. Inson dunyoga kelib vatan ichra kichik vatan, o'z uyi, o'lan to'shagiga ega bo'lsa chindan-da baxtiyor. Farg'ona shahrida istiqomat qiluvchi 25 yoshli Boburjon Umaraliyev birinchi guruh nogironi. U onasi hamda singlisi bilan bir xonali uyda yashab kelayotgan, oilaviy sharoit o'ta noqulay edi. Endi bu oila uchun ham azobli kunlar ortda qoldi. Uy juda yoqdi menga. To'g'ri, prezidentimizga rahmat. Orzu qilardim mana, Xudoga shukr, mana niyatimga yetdi. Tug'ilgan kunimga sovg'a bo'ldi mana. 25-chi mayga nima bo'lishiga kiraman. Prezidentimiz bilib mana sovg'a qildi menga tug'ilgan kunimga. O'zim ham bilmadim, kutmadim. Juda katta sovg'a bo'ldi. Prezidentimizga, hokimlarimizga katta rahmat. 25 yoshiga kirdi. Biz hozir rejamiz shu uylantirish edi. Xudo xolasa mana yangi uyga yangi kelinlar. Bugun mana xursand bo'lganimda aytdimki, bugun kelinim olib kelsanglar to'y ham qilardik, qo'shaloq bayram bo'lardi deb o'zimiz shuni ham gapirib o'tdik. Prezidentimiz tashabbusi bilan nogironligi bo'lgan shaxslarga ko'rsatilayotgan bunday mehr va muruvvat amallari farg'onalik Zarifaxon Matkarimovani ham ko'nglini tog'dek ko'tardi, hayotga bo'lgan chanqog'ini yanada oshirdi. Uning 10 yoshli o'g'li Husanboy Ahmadov tug'ma nogiron, lekin bizning mamlakatimizda inson aziz, uning qadri baland. Qadr kuni nishonlanayotgan shu damda Husanboy va uning onajonisi ham shunday e'tibor va rag'bat topdi. Shu go'dagimga shunday uylar, shunday sharoitlarga ega bo'ldim. Bu bir umrli orzuyimda. Shuni O'zbekistonda hech qayerda yo'q kunda onalarni e'zozlab, farzandlaringizni faqat biz O'zbekistonimizda ming bor rahmat aytaman. Qurib bitkazilgan uylar maqtovga loyiq. Ular avvalambor qishli qirovli kunlarda ham issiq bo'lishiga alohida e'tibor qaratilgan. Sobiq yotoqxonalar binolari kapital rekonstruksiya qilinib, energotejamkor yeshik va romlar bilan ta'minlangan. Devorlar pishiq g'ishtdan qurilgan. Kommunikatsiya tarmoqlari yangidan o'rnatilgan. Xonadon sohiblarining aksariyati jismoniy imkoniyati cheklangani inobatga olinib, panduslargacha o'rnatilgan. Bunyodjon Tursunov singari shaxslar bu qulayliklardan cheksiz xursandlar. Bir xonali uy dedik. Bir xona uyda, bir xonali uyda 5 ta farzand bilan. Qandaydir bir xonaligida ham o'g'lim shu avariya bo'lgandan keyin yana ham bilinib qoldi-da bizga joy tanqislik qilayotgani. O'g'limga alohida o'ziga xona kerak bo'lib qoldi. O'ylanib keyin murojaat qilib ko'raychi dedim, e'tiborsiz qolmadim-da. Bugun uy kaliti va orderini qo'liga olgan Rana Xonsoliyeva boshqalarga nisbatan 2 chandon quvonchda deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki u xonadon sohibasi bo'lish barobarida uylarning ro'parasida qurib bitkazilgan va ishga tushirilgan korxonada o'z ish o'rniga ham ega bo'lmoqda. 35 ta ish o'rni yaratilgan ishlab chiqarish uchastkasida mehnat faoliyati bilan ham mashg'ul bo'ladi endi. Shunaqangi uylar berishdi mana, hamma yo'g'i bilan jihozlari bilan menga mana sovg'a tariqasigaday berishdi menga. Avvalo prezidentimizga rahmat aytdim. Shunchalik bizni qo'llab-quvvatlaganiga mana mali bir umr orzu qilgan kutgan narsamga mana bugun men uchun 2 karra bayram bo'ldi. 2 karra mana shunaqangi quvondim. Mana mashin men uchun eng qadrli. Men nimagaki men bir umr orzu qilgan narsam mana Shavkat Miromonovich prezidentimiz ro'yobga chiqardi. Men bir umr rahmat aytaman. Xulosalar o'rnida ba'zi statistik raqamlarni ham keltirish mumkin. Birgina viloyat markazida o'tgan 2017 yilda nogironligi bo'lgan shaxslarga 158 ta kvartira kaliti topshirildi. Umuman aholining uy-joy masalalaridagi haqli murojaatlari e'tiborga olinib, viloyat ma'muriy markazida yillar davomida 2000 dan ziyod kvartiraga ega ko'p qavatli uylar barpo etilishi belgilab olingan va bu jarayonlar bevosita davlatimiz rahbarining Farg'ona viloyati ahli bilan uchrashuvlari, hududdagi ijtimoiy vaziyatni chuqur tahlil etib, aholi turmush farovonligi kalitini topish bo'yicha bergan tavsiya va topshiriqlari asosida yuzaga chiqmoqda. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trampning taklifiga binoan 2018 yil 15-17 may kunlari ilk rasmiy tashrif bilan AQShda bo'ladi. Xalqaro tahlilchilarning fikricha, mazkur tashrif 2 davlat o'rtasidagi iqtisodiy,
siyosiy va xavfsizlik sohasidagi hamkorlikni yanada chuqurlashtirish uchun yaxshi imkoniyat yaratadi. Ayni shu kunlarda ijodiy guruhimiz a'zolari Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lib turibdi. Ular yo'llagan navbatdagi reportajni e'tiboringizga havola etamiz. Toshkent va Washington o'rtasidagi vaqtda ro'parasi 9 soatlik farq bor. Shunday ekan, sizlarga xayrli kech, bizlarga esa xayrli kun desak to'g'ri bo'ladi. Ayni damda biz O'zbekiston Respublikasi prezidentining Amerika Qo'shma Shtatlariga rasmiy tashrifi bo'yicha Washingtonda tashkil etilgan matbuot markazidamiz. Oliy darajadagi uchrashuvlar arafasida hamkasblarimiz bilan birga Nyu-York, Virginiya, Filadelfiya, Maryland va Washingtonda bo'lib, ekspertu siyosatchilar, kongressmenlar, iqtisodchilar, biznes vakillari va oddiy aholining O'zbekiston haqida shuningdek tarixiy deya baholanayotgan tashrif xususidagi fikr mulohazalarini sizlarga yetkazmoqdamiz. Vaholanki, O'zbekiston Amerika munosabati siz va biz kabi odamlar taqdiri bilan bog'liq. Agar Amerika Qo'shma Shtatlarida eng muhim bino Oq uy deb hisoblasangiz, bu fikringizga amerikaliklarning ko'pchiligi qo'shilmaydi. Ular Kongress binosi Capitol Hall'ni AQShning yuragi deb hisoblashadi. Bu yerda senator va kongressmenlar xalqning chinakam kayfiyatini aks ettiradilar. Sobiq kongressmen Jeyms Moran bugungi kunda tobora kengayib borayotgan O'zbekiston-Amerika munosabatlarining istiqbollari va bundagi amerikalik siyosatchilarning o'rni va vazifalari xususidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Bugun ko'p narsa biz kabi O'zbekistonni biladiganlarga bog'liq. Biz kongressdagi o'z hamkasblarimizga sizning mamlakatingiz haqida ko'proq ma'lumot berishimiz kerak va o'z navbatida shunday qilish kerakki, Kapitoliydagi kongress binosiga qaragan har bir o'zbekistonlik bu yerga do'stona makon sifatida kelib kirishi mumkin. Biz qanchalik bir-birimizdan uzoq masofada bo'lmaylik, o'zimizni qo'shni va do'st deb bilishimiz kerak. Prezident Mirziyoyevning Amerika Qo'shma Shtatlariga tashrifi tom ma'noda tarixiy ahamiyatga ega. Afg'onistondagi mojarolar davrida O'zbekistonning tashabbusi biz uchun juda foydali bo'ldi. Shu sabab Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekistonni nafaqat ittifoqchi, balki do'st deb bilishi zarur. Ushbu tashrif bilan ko'plab amerikaliklar O'zbekistonning iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy rivojlanayotganini teran anglay boshlaydi. Biroq bu dastlabki qadam. Men ishonaman, O'zbekiston 21 asrning eng buyuk va muvaffaqiyatli voqeasi bo'ladi va o'z prezidenti boshchiligida O'zbekiston boshqa barcha mintaqa davlatlari uchun iqtisodiy o'sish, ijtimoiy texnologik rivojlanish bo'yicha o'ziga xos mezon va andoza bo'ladi. Amerika korporatsiyalari O'zbekiston iqtisodiyotiga investitsiyalarni jadal kiritishi kerak. Chunki mamlakatingizda qonun ustuvorligi, sug'urta va shaffoflik nuqtai nazaridan o'ziga xos tizim ta'minlanmoqda. Biz sharhimiz davomida ushbu hamsuhbatimiz fikrlariga yana qaytamiz. Hozir esa boshqa bir muhim jihat to'g'risida to'xtalmoqchimiz. Ma'lumki, har qanday mamlakatda muvaffaqiyatli biznes yuritish zarur shartlardan biri o'sha mamlakatdagi tinchlik, barqaror vaziyatning mavjudligidir. Shu maqsadda O'zbekiston o'z tashqi siyosatidagi ustuvorlikni mintaqadagi qo'shni davlatlar bilan mustahkam do'stona aloqalar o'rnatishga qaratgan. Ayniqsa, prezidentimizning Afg'oniston bo'yicha olg'a surgan tashabbuslari xalqaro hamjamiyat tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgani rost. Bu xalqaro ekspertlar, siyosatchilar fikrlarida ham tasdig'ini topyapti. Afg'oniston bir necha 10 yilliklar davomida qator mojarolar maydoniga aylanib qolgan. O'zbekiston o'zining janubiy qo'shnisiga nisbatan yurgizayotgan siyosati tinchlik va barqarorlikni ta'minlash yuzasidan ishlari e'tiborga molik. Bu faoliyat xalqaro miqyosda yuqori baholanmoqda. Toshkentda o'tgan xalqaro konferensiya va u yerda olg'a surilgan tashabbuslarni prezident Ashraf G'ani mamlakatning iqtisodiy rivojlanishiga katta ta'sir o'tkazishini alohida qayd etdi. Mintaqadagi xavfsizlikni ta'minlash bevosita savdo-sotiqni ham rivojlantirishga xizmat qiladi. 2017 yilda O'zbekiston va AQSh o'rtasida o'zaro tovar aylanmasi 2.2 million, eksport 27.5 million, import 182.7 million dollarni tashkil etdi. Savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy sohalardagi o'zaro munosabatlarga Amerika O'zbekiston savdo palatasi ham munosib hissa qo'shmoqda. Kerlin Lemning yurtimizga doimiy tashrif buyurish ham bejiz emas. Bugun men yurtingiz va oddiy odamlarning hayoti faol tarzda yangilanib borayotganini ko'rib turibman. Iqtisodiyot o'smoqda, investitsiyaviy muhit yanada yaxshilanib, sarmoyalar oqimi kengayib bormoqda va bu o'z navbatida rivojlanish uchun qo'shimcha qulaylik yaratyapti. Men Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekiston savdo palatasi raisi sifatida o'tgan yil sentyabr oyida erishilgan kelishuvlarning mohiyati haqida so'zlamoqchiman. O'shanda 2,5 milliard dollarlik hujjatlar imzolangan edi. Kelayotgan haftada esa 15 may kuni savdo-iqtisodiy va
sarmoyaviy sohalarda 4 milliard dollarlik bitimlar imzolanishi kutilmoqda. Bu yo'nalishlar neft, gaz sanoati, rangli metal. Biz O'zbekistonda hamkorlikda ko'plab qo'shma korxonalar yaratish mumkinligini ko'rib turibmiz. Jumladan GM va O'zavto hamkorligi. Natijada 100 minglab avtomobillar ishlab chiqariladi. Bu Markaziy Osiyodagi eng yirik innovatsion texnologiyalarga asoslangan mutaxassislar uchun mintaqaviy treninglarga ega bo'lgan loyihadir. Powertrain O'zbekiston mahsulotlari ham Rossiya, Markaziy Osiyo, Koreya Respublikasiga ehtiyojini ta'minlaydi. Bu kabi misollarni yana ko'plab keltirish mumkin. Men bugun hamkorlikni yanada kengaytirish uchun yetarli imkoniyat bor deb o'ylayman. Muhim ikkita prezident ham buni tushunadi, ammo hali farmatsevtika, kommunikatsiya kabi rivojlanmagan yo'nalishlar bor. O'zbekiston uchun bu yangi davrning boshlanishidir. Savdo palata Doing Business reytingida O'zbekistonning 146 o'rindan 74 o'ringa ko'tarilganini to'liq ma'qullaydi. Bu yurtingizda biznesning rivoji uchun qilingan kompleks xatti-harakatlarning qo'llab-quvvatlanayotgani natijasidir. Amerikalik olimlar ham yillar davomida O'zbekistonda o'z tadqiqotlarini olib bormoqda. Shulardan biri Hofstra universiteti professori Aleksandr Naymark yurtimiz hududida olam shumul arxeologik topilmalar borligiga ishonadi. Is the subject of my research. Ochig'ini aytsam, biz ilm-fan sohasida O'zbekiston bilan hamkorlik qilish imkoniyatlarimiz kengayishini kutayotgan edik. O'zbekistonda ro'y berayotgan bugungi ijobiy ma'nodagi o'zgarishlar tufayli maqsadimizga erishdik deb o'ylayman. Biz Qashqadaryoda, ya'ni Qarshida yurtingiz olimlari bilan birgalikda yirik arxeologik loyihani amalga oshirishni boshladik. Hozirgi gaplarim sizni ajablantirishi mumkin. Mening fikrimcha, O'zbekiston hududida eramizning boshlanish davriga tegishli noma'lum tarixga ega eng yirik So'g'd shahar topiladi. Men bir narsani alohida ta'kidlashni istardim. Prezident Shavkat Mirziyoyevning ilm-fanni qo'llab-quvvatlab ko'p loyihalarni amalga oshirish, shuningdek tadqiqot markazlari ochish va yoshlarni turli izlanish, tadqiqotlar olib borishga chorlashi O'zbekiston uchun misli ko'rilmagan samarani beradi. O'tmish bilan kelajak doimo o'zaro bog'liq bo'lib kelgan, vaholanki ularni cheksiz vaqt ajratib tursa ham. Uzoq yillardan beri O'zbekistonning tarixi, bugungi kuni va istiqbolini astoydil o'rganib kelayotgan mashhur amerikalik olim Frederik Starr bu rishtalarning asl mohiyatini O'zbekistonning yangi yuzi timsolida ta'riflaydi. 2017 yil O'zbekiston uchun turli voqealarga boy, barcha sohalarda jadal rivojlanish davri bo'ldi. Bunga hayratlanarli darajadagi islohotlarni ham misol qilib olsa bo'ladi. Lekin bu o'zgarishlar, yangiliklarni mamlakat tashqarisida yurganlar, xorijiy davlatlardagilar to'liq tushunib yetyapti deb ayta olmaymiz. Balki buni O'zbekistonda yashab turib ham tushunish qiyin bo'lar. Lekin xorijda yurgan ko'pchilik insonlar mamlakatdagi ijtimoiy-iqtisodiy, huquqiy sohadagi, xalqaro munosabatlardagi jadal o'zgarishlardan hayratga tushmoqda. Shu bois biz 6-7 oy oldin barcha voqealar aks etgan materiallarni to'plab, tarixga muhrlashga qaror qildik. Biz kitobimizda bu o'zgarishlarga baho bermadik, faqatgina ularni xolis bayon qildik. Bu jarayonda yuzlab huquqiy hujjatlarni, prezidentning farmon va qarorlarini o'rganib chiqishga to'g'ri keldi. Ochig'i bu oson bo'lmadi. Toshkentdagi hamkasblarimiz bilan yaqin hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yganimiz ancha qo'l keldi. Ular bizga barcha ma'lumotlarni to'liq taqdim qilishdi. Keyin biz O'zbekistonning xalqaro munosabatlari, iqtisodiy, ijtimoiy, huquqiy soha, parlament masalalaridagi islohotlarni xolis tahlil qilib berishlarini so'rab dunyodagi eng taniqli ekspertlarga murojaat qildik. Keyin ushbu tahliliy materiallarni bir joyga jamladik. Natijada O'zbekistonda qonun ijodkorligi sohasidagi islohotlarni aks ettiradigan yaxlit kitob yaratildi. Kitobdagi ma'lumotlar esa sayyoramizdagi har bir insonning O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar haqida tasavvurga ega bo'lishga imkon yaratadi. O'zbekistonning mustaqillik davridagi 25 yillik bosib o'tgan yo'lini kamsitmagan holda shunday deyish mumkinki, O'zbekiston yangi qiyofaga ega bo'lmoqda. So'nggi yillarda O'zbekiston evolyutsion o'zgarishlar sari yuz burdi. Bunday ijobiy o'zgarishlar har birimizda kelajakka katta umidlar uyg'otadi. Inchunin yurtimizning yangi yuzi timsoli haqida so'z borarkan, dastlabki hamsuhbatimizning ushbu fikrlarga hamohang so'zlariga quloq tutamiz. Prezident Mirziyoyev hozirda O'zbekistonning yuzi hisoblanadi. Bilasizmi, prezidentingiz gaplarini eshitgan odam unga ishonadi va inonadi. O'ylaymanki, prezident Mirziyoyevning bo'lajak tashrifi 21 asr O'zbekiston tarixida muhim voqea bo'lib qoladi va mamlakatingiz jahonda o'zining munosib o'rniga ega bo'ladi.
Sherali Qo'chqorov, Dilobar Yakubova, Shavkat Qodirov, Iste'dod Usmonov tahlilnoma uchun maxsus Amerika Qo'shma Shtatlaridan. Mamlakatimiz tomonidan tashqi siyosat borasida amalga oshirilayotgan faol chora-tadbirlar Markaziy Osiyo va uning tashqarisida mutlaqo yangi geosiyosiy muhitni shakllantirmoqda. Xususan, Jahon siyosatini o'rganish instituti mutaxassisi Nikolas Trikettning fikricha, qo'shnilar bilan hamkorlikni mustahkamlash bilan birga rasmiy Toshkent yirik davlatlar bilan munosabatlarida ham salmoqli yutuqlarga erishyapti. Bularning barchasi respublika atrofida uning izchil ichki rivojlanishi uchun zarur bo'lgan maqbul tashqi siyosiy muhitni yaratayotir. Taniqli ekspertlar, siyosatchilar ommaviy axborot vositalarida bildirilayotgan ana shunday fikr mulohazalarida nainki tashqi, balki ichki siyosatda ro'y berayotgan yangilanishlar ham qo'llab-quvvatlanmoqda. Istiqbolli hamkorlikka yo'l ochmoqda. Markaziy Osiyo Afg'oniston uchun darvozalarini ochmoqda. Amerikaning nufuzli The Diplomat nashri ayni nomdagi maqolani e'lon qildi. Muallif James Turso Afg'onistonning Markaziy Osiyodagi integratsiyalashuv jarayonini qayta kashf etish orqali vaziyatni batafsil tahlil etgan. Maqolada mamlakatning rivojlanish istiqbolida O'zbekistonning roli alohida ahamiyatga ega ekaniga urg'u beriladi. Muallif shuningdek O'zbekiston rahbarining Amerika Qo'shma Shtatlariga amalga oshirish arafasida turgan ilk rasmiy tashrifiga ham baho berib o'tgan. Uning fikricha O'zbekiston va AQSh prezidentlarining bo'lg'usi uchrashuvi Markaziy Osiyo va mintaqa davlatlarining istiqboliga sezilarli ta'sir ko'rsata oladi. James Durso uchrashuv mobaynida Amerika tomoni e'tibor qaratishi joiz bo'lgan bir qator jihatlarni sanab o'tadiki, uning fikricha bu ikkala mamlakat uchun ham samarali hamkorlikka erishishda muhim rol o'ynaydi. O'zbekistondagi siyosiy islohotlar, O'zbekistonda boshqaruvning yangicha tizimi tufayli mustaqil fuqarolik pozitsiyasi va nodavlat tashkilotlarining faoliyati qayta tiklana boshlandi. Bu harakatlar strategiyasini amalga oshirilishiga oid dasturlarning tez sur'atda bajarilishi bilan bog'liq albatta. Davlat idoralari vakillari har bir muammoni joyida hal qilib, jamoatchilik oldida hisob bermoqda. Agar qonunbuzarlik holatlari aniqlansa, har qanday mansabdor lavozimidan chetlashtiriladi. Shavkat Mirziyoyev o'z xizmat vazifasiga o'ta jiddiy yondashib, hukumatni va mahalliy boshqaruv organlari mas'ullarini xalq oldida hisobot berishga undamoqda. Fuqarolar bilan o'zaro muloqot tizimi takomillashib, davlat organlarining hududlarda aholi bilan faol ish olib borishi yo'lga qo'yildi. Aholining fikr va arzlarini eshitish, ularga ijobiy yechim topish maqsadida prezidentning virtual qabulxonasi hamda xalq qabulxonalari faoliyat olib boryapti. Ular uzoq vaqt davomida e'tibordan chetda qolgan kundalik ijtimoiy, kommunal va muhim masalalarni hal qilishda samarador ekanligini allaqachon isbotladi. Jamoatchilik bilan yaqin aloqalar kengaytirildi. Barcha darajadagi davlat xizmatchilari Facebook, Instagram, Telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlardan foydalana boshladi. O'zbekistonning salohiyati investitsion hamkorlik omili. Germaniya O'zbekistondagi o'zgarishlarga katta qiziqish bilan qarayapti. Xususan, iqtisodiyotni erkinlashtirish, korrupsiyaga qarshi kurash, sarmoyaviy muhitni yaxshilash va biznesni yuritish uchun yaratilgan qulay sharoitlarning barchasi amaliy chora-tadbirlar samarasidir. Bu xorijiy investorlar uchun iqtisodiyotning jozibadorligini oshiradi. Nemis biznesi O'zbekistonda boshqalar qatori yangi imkoniyatlardan faollik bilan foydalanishi kerak. O'zbekistonning imkoniyati va Germaniya ning texnologik salohiyati sarmoyaviy hamkorlikni muvaffaqiyatli amalga oshirish yo'lida muhim omillardan biridir, deydi Germaniya Bundestagining iqtisodiyot va energetika bo'yicha qo'mitasi raisi Klaus Ernst. Yevropa investitsiya banki 500 million AQSh dollari miqdorida kredit ajratishga tayyor. Yevropa investitsiya banki qishloq xo'jaligi, agrosanoat, oziq-ovqat sohalariga issiqlik ta'minoti, chiqindilarni qayta ishlash, shuningdek suv resurslarini boshqarish loyihalari uchun kreditlar taqdim etish orqali O'zbekistonda o'z faoliyatini boshlashga tayyor. Moliyalashtirish miqdori qariyb 500 million AQSh dollaridan iborat. Uning shakli O'zbekiston tomonidan loyihalarni tanlashiga qarab amalga oshiriladi, deb ta'kidlaydi Yevropa investitsiya banki vitse-prezidenti Vasil Xudok. O'zbekiston Yaponiyaning Markaziy Osiyodagi asosiy hamkori, Yaponiya imperatori Akihitoning e'tirof etishicha, Tokio Yaponiyaning Markaziy Osiyodagi asosiy hamkori bo'lgan Toshkent bilan ko'p qirrali hamkorlikni yanada kengaytirishdan manfaatdordir. O'zbekistonning Yaponiya bilan turli sohalardagi aloqalarini mustahkamlashga qaratayotgan chora-tadbirlarini yuksak qadrlayman. Yaponiya fuqarolari uchun vizasiz rejim joriy etilganligi haqidagi qaror menga mamnuniyat bag'ishlaydi. Ishonchim komilki, bu qadam O'zbekistonga sayyohlik
sayyohlik oqimining sezilarli darajada oshishiga yordam beradi. Yaponiya imperatori Akihito. Buyuk qomusiy olim mutafakkir bobomiz Abu Rayhon Beruniyning shunday hikmatli so'zi bor. Komil narsa ortiqchalikni ham, kamchilikni ham qabul etmaydi. Doimiy sa'y-harakat, intilish, izlanish esa komillik sari yo'l ochadi. Shunday yashash kundalik hayotimizning mazmuniga aylanishini tilab qolamiz. Siz tahlilnoma dasturini tomosha qildingiz. Keyingi haftada xayrli xabarlar tahlili bilan uchrashuncha salomat bo'linglar.